چھ اس قط ہم سے الیم زیرو لا دوائی نہ اس کا پیک دے دو اس اس ما چھرے دادا ہاں قزم گلم کیا دست ایرے شبار سمائی دوں گا یوخ Onangam bir vaqtlari duvonam ke dars tayyorlayman deb, men bilan uchrashib chiqdi arig bo'yiga. Hech qayerga borilmadi. Dodoy! Qizgina san buzma u yakir. Sokir aka, dadam qo'ymadilar, bilib qoldilar. Yo'q, aytdim duvonam ke deb, qo'ymadilar-da. Monam sizni sog'inardim, nimshidi qo'ymadilar. Ey yoshlar, o'zim yozgan kitob o'zim o'qitadi bular. Dugonamga da dars qilaman deydi. Dugonani oti Zokir aka. Ey yoshlar, sizlar shohida yursangizlar, men bargida yuraman.